Mayli, yaxshi boring. Shu otang kelib pachaga gripp yuqtirmasa bo'ldi-da. Ana, boshlandi. Vifiron свеча! Vifiron tiq. Nima qilyapsiz? O'ynayapman. Qiz o'ynay kompaytni. Yutuvdim-da. Ey, Endi spirt qilamiz, ushla. Dadish, tayyor. Qoch! Bo'ldi. Endi yarim soat terlab yotish kerak. 36,6, o'g'limiz yaxshi bo'ldi. Yes! Yes! Миссия выполнена! Vanечка! Qani xotin, vanечка qilamiz, vanечка. Давай. Ay, issiq-ku. Ana shu issiq suvga oyog'ing tiqib o'tirsa shamollashingni oladi. Давай, давай. Bu русский прием, русский прием. Давай, mana bu. O, ana, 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 ana. Mazza. Voh, o'tday bellim. E, sanlarni bittang tuzalsang, bittang kasal bo'lasan. Yo, bittang tuzalsang, bittang kasal bo'lasan. Nima balo? Immunitetlaring pastmi? Apchi! Ingalyatsiya! Xotin 50 gramm ichiga achchiqini qalampir savobga bitta ichama chotki bo'ladi. Давай. E, xudoga shukr sog'ayib oldik. Lekin gripp bilan yomon kurashdik-da xotin. Bitta biza kurashganimiz yo'q, butun O'zbekiston xalqi hozir shu virus gripp bilan kurashyapti. Yo'q, e. Ha. Hozir Tomon yetkazaman, nos qovog'im qolgan ekan. O'shani olib ketay. Ye, nabiracha. Yana boshlandi. E, virus bormi? Ha. Davang yetqaylik.